o'rtoq polkovnik 35 guruh shaxs tarkibi muhandislik tayyorgarligi fanini boshlash uchun yetib keldi. Salomat talabalar. Salom. Erkin o'tiramiz. Erkin o'tirilsin. Xo'p. Hurmatli talabalar, bugun muhandislik tayyorgarlik fanidan 10-chi mavzumiz qo'shinlarni joylashtirish uchun dala inshootlari birinchi mashg'ulotimiz. Bugungi mavzu mashg'ulotimizni o'tishdan asosiy maqsad dala inshootlari, qo'shinlarni joylashtirish, dala sharoitida qo'shinlarni isitish vositalari, qo'shinlarni ta'minoti haqida bilim saviyalarimizni oshirishdan iborat bo'ladi. O'tgan darsimizda biz qo'shinlarni suv bilan ta'minlash mavzusini o'tgan edik. Demak, o'tgan darsimizni kim eslatib o'tadi bizaga? O'tgan mavzumiz qo'shinlarni suv bilan ta'minlash mavzusi edi. Qo'shinlarni suv bilan ta'minlash bu jangovar harakatlarda barcha qo'shin turlarida amalga oshiriladi, ya'ni razvedka guruhlari tomonidan suv manbalari aniqlanib, ularning soni, joyi, ichimlikka yaroqli yoki yaroqsiz ekanligi tekshiriladi. Va razvedka guruhlari ishlatiladi. To'g'ri, rahmat, o'tiring. Xo'p, yana bir marta eslatib o'taman. Mana talabamiz to'g'ri javob berishdi. Suv bilan ta'minlash jangovar harakatlarda, demak, qo'shinlarni bevosita jangovar tayyorgarligiga, ya'ni jangni olib borishiga ta'sir ko'rsatuvchi omillar sanaladi. Shu uchun har bitta komandir u uchun bevosita suv bilan qo'shinlarni ta'minlashga javobgar sanaladi. Xo'p. Suv bilan ta'minlash bir qator o'z ichiga tadbirlarni olgan, ular haqida bilim saviyasiga egasizlar. Demak, bugungi mavzu mashg'ulotimizni yozamiz. Bu birinchi mashg'ulotimiz dala inshootlarini mahalliy xomashyolardan qurish. Sovuq vaqtda qo'shinlarni isitish vositalari haqida bo'ladi. Ikkinchi o'quv savolimiz bu dala inshootlarini mahalliy xomashyolardan qurish va uchinchi o'quv savolimiz sovuq vaqtda qo'shinlarni isitish vositalari haqida bo'ladi. Demak, kichik guruhlarga bo'lingan holda biz bugun mavzu mashg'ulotimizni amaliy mavzu mashg'ulotimizni, demak, ko'rib chiqamiz. Guruhlarga hozir tarqatma materiallarini men sizlarga beraman. Tarqatma materiallar teskari holatda turadi. Hozircha javoblar yozilmaydi. Belgilangan vaqtda hamma o'quv savollarini yozib bo'lsin. Belgilangan vaqtda guruhlar har bitta guruhdan o'zlariga, demak, guruh sardorini tanlab olasizlar. Berilgan tarqatma materiallaridagi savollarga javoblar yoziladi. Ana endi tarqatma materiallarini ochamiz. Har bitta guruh o'zini savolini ko'rib chiqadi. Bemalol o'zaro muhokama qilish mumkin. Tushunarlida? O'zaro muhokama qilish mumkin. Faqat guruhlar bir-biriga xalaqit bermagan holda bo'lishi kerak. Demak, javob berish uchun guruhdan bitta odam bemalol muhokama qilish mumkin. Guruhlar tayyor bo'lishi bilan aytadi, vaqtini qayd etamiz. Qara, e'tiborlaringni prezentatsiyaga qarataman.
dala inshootlari, yashash, xo'jalik, tibbiyot, qo'shinlarning aholi punktlaridan tashqarida qisqa vaqtda joylashishi quriladi. Demak, ular qism va bo'linmalar ishg'ol etgan hududlarni muhandislik jihatdan jihozlash elementlari bo'lib, shtablar uchun qulay sharoitlar yaratishga, dam olishga, sovuqdan, issiqdan va yomon ob-havodan himoyalanish, maishiy xizmat ko'rsatish, shaxsiy tartibni saqlash va jangovar holatni tiklashga hamda yaradorlarni parvarish qilishga mo'ljallangan bo'ladi. Dala inshootlari demak, chodirlarda yoki o'sha ishg'ol qilingan joylarda mavjud bo'lgan bino va inshootlarda tashkil qilinishi mumkin. O'sha yerdagi bino inshootlar ham tekshiruvdan o'tgandan keyin qandaydir bir maqsadlarni ko'zlagan holda qo'llanilishi mumkin, ishlatilishi mumkin. Ya'ni yaradorlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish yoki qo'shinni dam olishi, sovuqdan himoyalanish, ya'ni isitish vositalarini o'rnatgan holatda. Demak, dala inshootlarda joylashishi mumkin. Kravatlarda yoki naralarda, ya'ni sovuq o'tmaydigan vositalar bilan jihozlangan holatlarda joylashishi mumkin. Yaradorlar va kasallar sanitar nosinkalarda, ya'ni zambillarda joylashishi mumkin. Polda joylashganda ular demak xom ashyolar, ya'ni mahalliy xom ashyolar bilan isitish yo'llari qilinadi. Ya'ni sovuq paytlarda, ya'ni nam zaxdan himoyalanish uchun barglar, quruq xashaklardan foydalangan holda poldan demak to'shash mumkin ekan. Bitta odamni joylashtirish uchun quyidagi demak joy talab qilinar ekan. Chodir ichida, so'rida yoki polda 1.2-1.5 metr kvadrat joy. Yerto'la ichida yoki so'rida 1.6-2.2 metr kvadrat joyda. Xo'p. Dala inshootlari inventar mulklardan tashkil topgan bo'lishi mumkin yoki mahalliy xom ashyolardan tashkil topgan bo'lishi mumkin, ya'ni qurilish jihozlar. Hozirgi kunda demak qurolli kuchlarimizda dala o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish uchun dala o'quv maydonlarida statsionar binolar qurilgan bo'lib, bundan tashqari inventar mulklardan chodirlarda qo'shinlarni demak jangovar shayligini oshirish, demak jangovar harakatlarga tayyorlash maqsadida chodirlarda ham joylashtirish nazarda tutilgan bo'ladi. Mana e'tiborlaringizga UST rusumli 56 rusumli chodir ko'rsatilgan. Bu dala sharoitida qo'shinlarni joylashtirish uchun mo'ljallangan chodir hisoblanadi. Demak mazkur chodirimizning texnik xarakteristikalari mana slaydda ko'rsatilgan. Xo'p, uzunligi 976 metrni tashkil qiladi, ya'ni 9 metr 76 santimetrni. Kengligi 626, balandligi eng yuqori cho'qqisigacha bo'lgan, ya'ni o'rta qismdagi balandlik 355 metrni, ya'ni 3.5 metrni tashkil qiladi. Yon tarafdagi balandliklari, ya'ni pasaygan tomondagi balandliklari 1.75 metrni, ichki devorlar kengligi 610 metrni tashkil qiladi. Polning foydali maydoni 53.5 metr kvadratni tashkil qiladi. Havo hajmi 138 metr kub. Umumiy og'irligi 455 kilogrammni demak tashkil qilar ekan. Tak, demak diqqat guruhlar, hamma e'tiborni menga qaratadi. Vaqt bo'ldi. Kim javob, qaysi guruhdan boshlaymiz? Qaysi guruh tayyor? Tak, deb birinchi guruhdan boshlaymiz. Birinchi guruh kim javob beradi? Men. Xursand Qurbonboyev. Marhamat Qurbonboyev. Intervallik mulk nima? Intervallik bu dala inshootlari, yashash xo'jalik, tibbiy o'simliklarning aholi punktidan tashqari qisqa vaqtda, ya'ni joylashish uchun quriladi. Bular ular qism va bo'linmalar ishg'ol qilingan hududlarni muhandislik jihatdan jihozlab, ekspropriya qiladi. Yaxshi.
Marhamat, o'tiring. Keyingi guruh. Sirpiyanov. Marhamat. Kursantochilov. Mahalliy xomashyo deganda nimani tushunasiz? Mahalliy xomashyo deganda guruhning yoki bir vizvodning joylashgan joyidagi yoki atrofdagi tabiiy o'simliklar, xashaklar, yog'ochlar, bo'lishi mumkin g'orlar, tog'larda joylashgan bo'lsa g'orlar, panagohlar, tepaliklar bu mahalliy xomashyolar hisoblanadi, bulardan foydalaniladi. Ya'ni o'sha guruhni epikrofka qilinadi, ya'ni o'zini yashiradi dushmanlardan. Maskirovka qilinadi. Bu mahalliy xomashyolar hisoblanadi. Rahmat, o'tiramiz. Keyingi guruh, ko'rsating. Ko'rsandavat. Istish bo'lsa, o'zlar deganda nima tushunasiz? Istish bo'lsa deganda, dala inshootlarni qurishda bizga kerak bo'ladi istish pechlari. Ko'mirlar, agar dalada bo'lsa, o'tinlar, shoxshablar kerak bo'ladi isitish uchun. Qalin-qalin choyshablar, issiq kiyimlar kerak bo'ladi dala sharoitida. Hurmatli talabalar, ikkinchi o'quv savolimizga kirishamiz. Dala inshootlarini mahalliy xomashyolardan qurish. Qanday qilib, demak, bu yerda qanday qilib dala inshootlarini mahalliy xomashyolar yordamida, ya'ni qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, qo'lbola usulda qurish tartibi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Demak, hozirgi zamonaviy jangovar harakatlarda e'tibor bergan bo'lsangizlar, mana Telegram kanallarida kuzatib borasizlar, kinolarda kuzatasizlar, televideniya orqali, demak, qo'shinni dushman razvedkasidan himoya qilish, olovni bostirish vositalaridan himoya qilish maqsadida joylashgan hududda birinchi navbatda unga yashash sharoiti yaratiladi. Ya'ni panagohlar, dam olish joylari, okoplar va hokazo qazib, ya'ni muhandislik jihatdan jihozlanib, niqoblash ishlari amalga oshiriladi. Mana agar slaydga e'tibor bergan bo'lsangizlar, dala sharoitida, demak, qo'lbola usulda yaratilgan, ya'ni ham inventar mulklar jalb qilingan yoki mahalliy xomashyo jalb qilingan holda qanday qilib jangovar harakatlarga tayyorgarlik jarayonida jangchimiz uchun qulay sharoitlar yaratilganiga, demak, guvoh bo'lamiz. Hozir guruhlarga tarqatma materiallar berilgan, bemalol aylantirib ko'rishlaring mumkin savollarga. Har bitta guruh o'zini, demak, berilgan savollariga javob yozadi va belgilangan vaqtda to'xtatamiz vaqtni. Guruhlardan javob berish boshlanadi. Boshladik, kirishamiz. Javob beruvchilar bu safar, demak, navbatdan keyingi talabaga o'tkaziladi. Ya'ni har safar bitta talaba javob bermasligi kerak. Men inventar mulkka nimalar kirar ekan? Inventar mulk bu chodirlar, har bir qism tomonidan berilgan vositalar, maskirovka setkalari va boshqa isitish moslamalari kiradi. Demak, to'g'ri, qo'shimcha sifatda aytishim mumkin, ya'ni hammaga keng tasavvur uyg'onishi uchun, ya'ni inventar mulklar bu mahalliy xomashyo emas, ya'ni qo'lbola yasaydigan vositalar emas. Bu harbiy qismdan, zavod tomonidan tayyorlangan, fabrikada tikilgan, yasalgan, ya'ni beriladigan mulk bu inventar mulklar sinfiga kiruvchi guruh hisoblanadi. Hozir talabamiz to'g'ri javob berdi. Haqiqatan ham chodirlar barcha turdagi maskirovka setlari, muhandislik vositalari, uning ichida isitish pechlari, boshqasi, hammasi, ya'ni inventar sifatida foydalanish uchun qo'shnilarga berilgan jihozlar inventar vositalar sirasiga kiriladi. Marhamat, o'tiring. Demak, USB 56 chodirini tasvirini qisqacha bizga tushuntirib beringchi.
bir yarusi kravatlar soni 20 kishidan kam bo'lmasligi kerak. Ikki yarusi kravatlar soni 40 kishidan kam bo'lmasligi kerak. Nosikalar joylashgan 3 kishidan kam bo'lmasligi kerak. Keyin ikki yarusi naralar joylashgani 80 kishidan kam bo'lmasligi kerak. Sanitar ishlovlar joyi 16-13 kam bo'lmasligi kerak. To'g'ri, demak o'tiring marhamat, rahmat. Talaba bo'lsa to'g'ri javob berdi. Bundan tashqari bu yerda bitta narsani aniqlik kiritib o'tish kerak. O'rta talabalar, bizni chodirlarimiz inventar mulk sifatida, uning ichida askarlarimiz dam olishi yoki boshqa ishlarni faoliyatni olib borishi uchun kravatlar qo'yilishi mumkin va naralar qo'yilishi mumkin. Ya'ni nara degani taxtadan yasalgan oddiy pol. Bu guruhdan talaba Sayfullayev. Mana shaxsiy tarkibni isitish deyapmiz-da, yoki isitish vositalari. Bu haqida nimani isitish nazarda tutilyapti? Nima uchun kerak bu? Shu haqida qisqacha qilib bizga tushuntirib o'tingmi? Isitish vositalari deganda asosan maxsus o'rnatilgan palatkalar, ya'ni o'sha qo'shinlarni isitish davomida, ya'ni jang paytida yaralangan askarlar yoki bemor askarlar bo'ladi, ularni asosan o'sha isitish, ya'ni maxsus xonalarda, o'sha maxsus palatkalarda olib o'tiladi va ular o'sha palatkalarda joylashtirilib, ularni sog'ligi va ularni doimiy yashashi uchun qulay sharoit qilib beriladi. Va yana qulayligi ancha shuna iborat isitish, ya'ni ularda, ya'ni qo'shinlardan, ya'ni yaralangan askarlardan tashqari, ya'ni jangga qatnashayotgan askarlar ham dam olayotgan bo'lsa, o'sha palatkalarda turib ham, ya'ni kun davomida qiladigan ishlarni olib borishi mumkin. Yaxshi o'tdinglar. Demak, o'rta talabalar, mana talabamiz Sayfullayev aytib o'tgandek, isitish vositalari umuman olganda qo'shinlarda mana sovuq, hozirgi sovuq sharoitni ko'ryapsizlar, xuddi shunaqa sharoitda ham demak jangovar harakatlar olib boriladi. Tushunasizmi? Mana hozir ommaviy axborot vositalarini kuzatayotgan bo'lsanglar, Rossiya Ukraina urushida ko'ryapmiz, hozir u yerda qor -15, -20 gradusli sovuqda jang olib boriladi. Bu degani jangovar harakatlar nafaqat tunu kun, balki ob-havoni har qanday sharoitda ham olib borilishidan darak berar ekan. Demak, qishning sovuq kunlarida jangchimiz jangovar harakatlar olib borish jarayonida dam olish paytida yoki bo'lmasa yaradorlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, sovuq paytida isinib olish uchun demak isitish punktlari jihozlanar ekan. Isitish punktlari ham xuddi yuqorida aytib o'tganimizdek inventar vositalar hamda mahalliy xomashyolardan foydalangan holda yerto'lalarda, chodirlarda yoki bo'lmasa o'sha yerdagi bo'lgan qanaqadir obyektlarda, ishg'ol qilingan hududlarda, jamlanish rayonlarida bo'lishi mumkin, kutish joylarida bo'lishi mumkin, sovuq ob-havoni sovuq sharoitida isitish uchun punktlar jihozlanadi. Albatta tungi paytda jangchi dam olish paytida yoki navbatchilikni oralig'ida dam olish paytlarida yoki bo'lmasa yaradorlarga bilasizlar birinchi tibbiy yordam ko'rsatish paytida xonalarni nizomda ko'rsatilgan me'yor darajasigacha isitish talab etiladi. Tushunadimi? Nimaga deganda yarador jangchiga, yarador askarga yordam, tibbiy yordam ko'rsatish bilan birgalikda u xona qanaqadir sanitar talablarga javob berishi kerak. Nimaga deganda bilasizlar, o'q-dorilardan, askolkalardan yaralangan askarlarimiz yoki jangchimiz bu juda og'riqli yara hisoblanadi, ya'ni birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatib, uni demak o'sha gospitallarga evakuatsiya qilish jarayonigacha bo'lgan vaqtda biz o'sha joyda komandir boshchiligida
qism yoki bo'linma tibbiyot punkti boshlig'i sanitar yo'riqchilar boshchiligida demak yordam ko'rsatish kerak bo'lgan joylarni istishimiz zarur bo'ladi. Mavzu mashg'ulotimizga qisqacha qilib xulosa qiladigan bo'lsak, hurmatli talabalar, bugungi ko'rib chiqqan o'quv savollarimiz bu birinchisi inshootlarni inventar muddatidan qurish edi. Ikkinchisi bu dala inshootlarini mahalliy xomashyolardan qurish va uchinchi o'quv savolimiz bu sovuq vaqtda qo'shinlarni isitish vositalari haqida demak aniq ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bugungi demak mavzu mashg'ulotimizga qo'yilgan asosiy maqsadimizga erishdik deb hisoblayman va mustaqil tayyorgarlik jarayonida mustaqil tayyorgarlik vaqtlarida tarqatma materiallar orqali har bitta talabaga alohida vazifa belgilangan. Hozir guruh starostasi. Demak, talaba Quronboyev. Talaba Quronboyev har bitta talabaga demak tarqatma materiallarini savollari bilan tarqatib chiqamiz. Demak, savol oxirida o'rtoq talabalar yozib qo'yilgan. Kimgadir prezentatsion material tayyorlash, kimgadir qisqa qilib ma'ruza matni tayyorlash, kimgadir referat tayyorlash haqida ko'rsatma berilgan. O'tiring, marhamat. Yani har bitta savolga javobni tayyorlab, keyingi mavzu mashg'ulotimizga tayyor bo'lib kelishimiz kerak bo'ladi. Keyingi marhamat, savollar bo'lsa. Kimda qanaqa savollar bor? Dala sharoitida inshootlarni qurish qish mavsumida qanday bo'ladi, yoz mavsumida qanday bo'ladi, shuni tushuntirib bersangiz. Rahmat, o'tiring. Demak, dala sharoitida inshootlarni qurish qish va yoz mavsumida qanday tartibda bo'ladi yoki qanday tartibda amalga oshiriladi? Birinchidan, komandir qaror qabul qilayotgan paytda qism bo'linmalarda muhandislik xizmati boshlig'i degan lavozim bor. Muhandislik xizmati boshlig'i jangovar harakatlar olib borilayotgan hududni o'rganib chiqib, biz taktika fanidan e'tibor bergan bo'lsanglar, eslasanglar, aytgan edim, komandir vazifa olgandan keyin vazifani anglaydi, vaziyatni baholaydi, qaror qabul qiladi degan edik. Eslaysizlar? Demak, qism muhandislik xizmati boshlig'i xuddi shunday jangovar harakatlar olib borilayotgan hududni o'rganib chiqib, qanaqa inshootlar va qay yo'sinda qurilishi haqida qism komandiriga taklif beradi. Chunki muhandislik jihatdan ta'minlash ta'minot muhandislik inshootlarni qurish tartibi haqida faqat qism demak o'sha muhandislik xizmati boshlig'i keng ma'lumotga ega shaxs hisoblanadi. Uni lavozimi shunaqa. Ya'ni muhandislik muhandis shunaqa-da. Demak, u belgilab beradi qo'shinga o'sha joydan, geografik joylashuv joydan kelib chiqib, olingan vazifadan, vaqtdan kelib chiqib, qanaqa inshoot qurilishi. Yashirin joymi, panagohmi, qo'mondonlik kuzatuv punktimi, uni hajmi, unga ketadigan sarflanadigan kuch va vositalarni belgilab beradi. Endi qurish tartibi. Qo'shinlarda muhandislik inshootlarni qurish o'sha bo'linma kuch va vositalari tomonidan amalga oshiriladi. Qism komandirining qarori bilan qo'shimcha ravishda texnikalar demak jalb qilinishi mumkin va muhandislik bo'linmalari tomonidan kerakli mutaxassislar jalb qilinadi. Shunaqa-da? Ya'ni ba'zi bir inshootlar borki, uni muhandislik texnikalarisiz yoki muhandislik bo'linmalari mutaxassislarisiz qurishning imkoni yo'q. Albatta, u mutaxassis qatnashishi kerak yoki o'sha texnika jalb qilinishi kerak. Javob tushunarmi? Yana kimda qanaqa savol bor? Kursant Mirzayev. Inventar mulklarni saqlash tartibi. Rahmat. Demak, inventar mulklar harbiy qismda boya yuqorida aytib o'tganimdek
muhandislik xizmati boshlig'i bor, muhandislik xizmatini ombori bor. Demak, muhandislik xizmati omborida saqlanadi. Inventar mulklar agar bo'linmada doimiy ravishda jangovar tayyorgarlik jarayonida ishlatiladigan bo'lsa, bu bo'linmada saqlanadi. Agar bordi-yu, misol uchun davriyligiga qarab faqat o'sha maxsus mashg'ulotlar o'tkazish vaqtida ishlatiladigan bo'lsa, demak muhandislik qo'shinlarini o'sha qo'shinlar xizmati omborxonalarida saqlanadi. Keyin kerakli payt bo'linmalarga demak belgilangan tartibda tarqatiladi va qabul qilinib olinadi. Ya'ni bo'linmada doimiy ravishda u saqlanilmasligi mumkin. Lekin doimiy ravishda saqlanadigan vositalari ham bor. Tushunarli. Yana savollar bormi? O'rtoq talabalar, agar boshqa savollar bo'lmasa, bugungi mavzu mashg'ulotimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Prose. Bosdan erkin tarafsiz. Erkin tarafsiz.